Mana hozir Xorazmdamiz. Bunyodbek aka bizani aynaltirib yubdilar. Bilmaymiz qayerga boryaptilar. Agan o'sha yerda pulni bering. Ha, shu yerda pulni bersinlar, bunyodbek shu yerda pulni bering. Men samolyot bilet olishim kerak. Bering, sizlarga va sizlarning kelishingizga to'g'rilab yangi mana shirinliklar. Yo, siz gap topib qochmang, shu yerda pulni bering bizga. Qani makashlar sizga kim? Maniki yo'q. Mana shu yerdan kirib chiqaverib, bir to'la hisoblashamiz. Yo'q, o'z bering, men ishonmayman. Qo'shib hisoblashamiz. Yo'q, shu yerda pulni bering. Aziz muxlislar, oyog'ingiz videoga olsinmi? Olyapman. Albatta, mana dermish degan sherim pulini olib bergani yo'q, o'shani hozir men olishga Xorazmga keldim. Qachon berasiz pulni? Endi siz bilan bizda pul yukmasmiz-ku, endi o'zingiz orasiz bo'yasiz. Bizga pul kerak-da, to'g'ri ketishimizga. Bizimiz kerak, bizga. Ha, poyezdga pul kerak-a? Da, da. Anvar, pul bormi? Bizga pul bering, poyezdga ketishimizga. Nardan pul yo'q akayni. Axat, bo'ldi, tugataman videoni. Men senga qilavering. Men uchida yana 2 ta shu yerga men pul foydalanaman. Ha, 2 ta, men uchida yana 2 ta shu qo'shib beraman bir. Qo'shib hisoblashamiz. Ya, avval uni bittasi birinchisini bering. Optim hisoblashib beringda. Qo'yla boshlab ketsin. Yo, yo, men videoga olayman shuni, eslab qo'ying. Qachon berasiz? Mana videoga olayman, qachon berasiz? Qachon berasiz, ayting. Xudo xolasa. Dekabrga. Mana 500 ga. Ko'rasizmi, aziz muxlislar, san'atkorlar ko'rasizmi, shoirlar mana shunaqa Xorazmda shu Toshkentga ketolmay, mana shu yerda qiynalib shu. Bo'ldi, bo'ldi, yig'lamay axat. Beraman, beraman. Bo'ldi, ertaga bugun to'yni o'tkazaylik, beraveramiz.